Samarqand davlat universiteti jahon miqyosida o'z o'rniga va mavqeyiga ega bo'lgan oliygohlardan biri hisoblanadi. Qadimiy va Navqiron universitetimiz o'z tarixida ilk bor universitet kunini nishonlamoqda. Albatta, o'tmishi buyuk tarixga borib taqaladigan ushbu oliygohda tahsil olish har bir yoshning orzusi hisoblanadi. Men ham talaba sifatida Samarqand davlat universitetida tahsil olayotganimdan bag'oyatda xursandman. Talabalik yillarida olgan bilimlarim natijasida bugungi kunda ko'plab yutuqlarga erishib kelmoqdaman. Joriy yilning aprel oyida muhtaram prezidentimizning viloyatimizga tashrifi doirasida o'zimning ikkita taklifimni mamlakat rahbariga bildirib o'tgan edim. Ushbu takliflarni mamlakatimiz rahbari tomonidan qo'llab-quvvatlanishi va ularni amalga oshirish bo'yicha tegishli tashkilotlarga bergan topshiriqlari hali hamon ko'z oldimdadir. Shuningdek, bir necha kun avval ushbu takliflarning ijrosini o'rganish maqsadida Oliy Majlis Senat raisi Tanzila Narbayevaning tumanimizga tashrifi hamda biz kabi yoshlar bilan bo'lib o'tgan suhbati ham biz uchun juda ham motivatsiya hamda kuch g'ayrat bag'ishlaydi. Mana shunday oliygohda tahsil olayotganimdan, Samarqand davlat universiteti talabasi ekanligimdan faxrlanaman.